Qo'chqorlar narxini ham soliq narxida berib beramiz, xudo xohlasa. $600 unaqa narxi yo'q. Kamida, eng kamida $700, $600 deyiladi-da. Bu unaqa emas, mana shu ichida ketaveradi. Mana unaqadan 4 ta 5 ta bu yerda. Ko'ryapsizlar akalar, buni orti kichikroq, lekin puli ham ancha kichkina akalar. O'ylab qolmanglar, pulini oz-moz emas. 3 million 300 ming so'mdan o'ta arzon mana shu qo'zilar akalar. Birinchi bosib yuboraveradi ekan. Uyga borib Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari va mana bunday Edilbay Arashan qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz, o'zimizni qo'ramizdamiz. Mana qo'ylar udoridan kelgan, xudo xohlasa 4 partiya, 5 partiya qo'y chiqarib beramiz akalar. Qo'ylar o'ta noyoblardan kelgan, mana qo'yni qaranglar, mana. Dollarlik qo'ylar kelgan akalar. Xudo xohlasa dollarda emas, so'mda chiqarib beramiz mana. Xo'sh akalar, bugun hafta kunimizga yakshanba, 2-noyabr. Hammamizga bu oy barakotli bo'lsin va biz syomkamizni boshlaymiz akalar. Birinchi partiyamizga mana bunda Edilbay Arashanlarni qaranglar, buni quloqlarini, orqa разрез dumbalari. Endi buni qaranglar mana. Ta'rifga til ojiz mana shu qo'ylar mana. Akalar, qo'ylar udori kelgan mana. Simjun hamma variantidan. Akalar, bo'lmasam biz ma'lumot berishni boshlaymiz. O'zimizni qo'ra mana har doimgidek ko'rsatib o'taman. Akalar, mana bu joyda videoni oxirigacha ko'rsalaring, qo'chqor sovliq hammasidan bor mana shu yerda. Bo'g'ozidan hammasidan. Qo'chqorlarni ham udaridan kelgan. Ikkinchi, uchinchi partiyaga ham chiqaramiz, xudo xohlasa. Akalar, bularni sonini aytib o'tamiz. Soni 15 dona. Videoni qisqaroq qilaveramiz, nimagaki partiyamiz ko'p. Soni 15 dona. Yeb ichishi, sog'ligi, zoti hammasiga o'zim garantiya beraman. Mana hammasini o'zimiz terib, ularni shu oson bo'lmadi bularni yetib kelishi ham. O'ta ko'p kutdik mana shu qo'ylarni. Oxiri mana o'tdi. Sog'ligi hamma taraflama garantiyasini beramiz akalar. Hammasi o'ynab turibdi, bo'yvastini, hamma yo'g'ini o'lchab beramiz akalar. Shu uzoqdagilarga oson bo'ladi akalar. Baribir biz tepasida turibmiz. Uzoqdagilar qanday bo'yvasi qanaqa, o'sha o'zini taxminan uyidagi qo'y bilan yoki bu metr qilib o'lchab haligi tasavvur qilaveradi akalar. Mana badani ham semiz, o'ta semiz bu qo'ylar. Quruq, allaqayda haligi unaqa qo'y emas. Xudo xohlasa mana zoti hamma taraflama garantiyasi bor. Xo'sh, akalar, bo'lmasa biz bo'yini o'lchaymiz, tish pishini ochamiz. Keyin ma'lumotni beraveramiz akalar. Bittasini ushlangchi. Mana shu bitta. Yomoni bor bitta. Mana bitta, ikkita o'ta haqiqatan qimmat qo'y bor. Mana shu qo'yni hammasini olganga, mana shu narxida ketaveradi mana. Mana shu ham mana misol. Mana aka. Tak, bo'yi 78 ko'rinyapti. Endi menga shunaqa ko'rinyapti. Endi kimga qanaqa bilmayman. Pisib turibdi yana ham. 78 mana qo'yni qarang. O'ta tiniq. Mana quloq boshi ham butun. Mana basharalari ham, qulog'i ham uzun. Qo'yavering, yana ushang. Akalar, mana qo'ylarni. Xo'sh. Akalar, ikki kishimiz ozgina syomkaga qiynalyapmiz, lekin hatto kamchiligiga xafa bo'lmaysizlar. Mana shunaqa o'tsin qo'ylar, nima bo'ldi? Bu yoqqa kel. Mana qo'ylar turish bo'ldi, turaversin. Qo'ylar turishini qaranglar akalar, mana stoykalar, dumbalar. Mana. Xo'sh, mana buni bo'yi naborot. Mana akalar 80 atrofida. Mana bu lekin akalar mana 4 ta 5 tasi naq bo'g'oz. Mana buni birinchisi. Buni birinchisi mana yelinni ham ko'ringlar, o'sha yelin tashab qo'ygan mana. Yelin tashlab qo'ygan, yelini issiq. Buni qo'yga tushunadiganlar biladi, yelini issiq. Bo'g'oz 4 ta 5 tasi aniq naq bo'g'oz. Bunga garantiyasi bor ekanlar mana. Mana yana bitta qo'ydi. Bir boshdan o'shan qo'ydi, bir boshdan. Mana shu qo'y ham o'ta tiniq qo'y. 7 million, 8 million, kerak bo'lsa 10 million. Pisyapti qo'y sal. O'zini holatini tahlil qiling. Mana akalar, bo'yi 80 atrofida mana 80 chiqyapti. Pashti qo'yib sal sezgan bo'lsalar sal o'zini tashab turibdi, o'zini ko'rsatsa 80 plus mana. Kallalari o'ta keng. Kallalari ham hamma taraflama ideal qo'y, xudo xohlasa mana. Qo'yni qaranglar, qo'yni Zo'ridan boqaman, urg'ochini zo'ridan kerak. Bir partiya degan akalarga mana son 15 dona akalar mana. O'ylab o'ta sog'lom, sog'lomligida mana shunday yugurib, eplab bo'lmayapti qo'ylarni mana. Bitta-bitta o'sna shunaqa skrinshot qilib tashlayverasizlar akalar. Xudo xolasa bo'yvasini hammasini o'lchab beramiz uzoqqa akalar. Bo'yvasini so'rab olinglar bizdan. Mana bo'yini o'lchab berdik. 80 почти qo'ylar. Past 75, 77 bo'lishi mumkin, lekin 80 dan past emas, xudo xolasa. 80 atrofida. Xo'sh, akalar, bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Buni narxini aytib o'tmadi aytgancha. Narx esdan chiqibdi. Narxini xudo xolasa 6 million, 7 million, 5,5 narx yo'q. Hammasini olganga 5 million 200 mingdan xudo xolasa xayriya ham qilib beramiz. Hammasini olaman degan akalarga mana eng kichkinasi mana misol. Oddiy mana eng kichkinasi mana qo'ydi qarang, kallalar, mana tushlar, o'zi tulab, Hamma yo'q. Hamma yo'q o'zini. O'zini ajratsangiz ham o'ta стойка lari ham butun. Mana akalar, qo'ylar. Bunaqa qo'y akalar kam keladi. O'zimiz ham arang topyapmiz, to'g'risi. Bunaqa qo'y kam keladi. Har doim kelaversa ekan 4 million, 4,5 million qo'yib olsak narxi, to'g'risi. Bu oson bo'lmayapti akalar mana. Quloq boshida aksariyat butun, bitta ikkita ana ozmoz метка si bo'lishi mumkin, lekin qolgani hammasi butun mana akalar, bir boshdan qulog'ini ko'rsatib o'tay yaqindan. Mana bu qarang, turishini стойка o'ta boshqacha. Buni yakkalab 6,5 million, 7 million qo'yilyapti misol. Biz unaqa emas, o'zimiz ham yakkalab olsak o'zimiz shunaqa narxda olyapmiz. Lekin bu bizga оптом ligi uchun narxini qulay. 5 million 200 mingdan qo'zi bular hali. Birorta tish yorgani yo'q. 10 oylik, 12 oygacha qo'zi. Birortasi o'shanga tishini ko'rsatib yuboraylik, yana hali yo'q. Katta qo'y ekan deb o'ylashmasin. Mana qo'ylar qara, отдельно bo'lsa o'ta bo'lakcha bu qo'ylar. Mana tishini hammasi qo'zi, hali tishi Ha, qo'zi. Hali kattalagan ham yo'q. Mana misol. Mana shu ham qo'zi. Birinchida ushladik mana shu qo'yni akalar. Qo'zi hammasi. Hammasi qo'zi. Oqlonlar. Mana qo'zi hammasi. Xullas hammasi qo'zi bo'ldi. Xo'sh, akalar, bo'lmasam biz buni 5 million 200 mingdan telefon qilasizlar, hammasini olganga xayr qilib beramiz. Mana o'zimiz vodiyga bo'lsa 5 milliondan dastlabki ichida qilib beramiz, xudo xohlasa. Hammasini olganga yakkalabga, donaga, lekin kelishamiz akalar. 200 ming, 300 ming yo 500 ming, 600 ming qo'shiladigan qo'ylar bor, dollar qo'ylar bor, gap ochig'i. Lekin hammasini olganga o'shani ichida qilib beramiz, xudo xohlasa. Akalar, bo'lmasam biz keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiyaga buni sal maydaroqlari chiqadi, keyin qo'chqorni udorlari chiqadi. Haqiqiy ayiq polvon bo'ladigan qo'chqorlar chiqadi. Video oxirigacha kuzataverasizlar akalar mana. Bu survarvashiga kiraversin. Mana birinchi partiyamiz, mana birinchi qo'raga qamaymiz. Video прямой ketadi, unaqa haligi bo'lmaydi, xudo xohlasa. Bizlar kesib ilojini boricha прямой qilamiz. Videoni kesmaymiz, lekin faqat oxirigacha kuzatsalaring bo'ldi. Xo'sh, mana birinchi partiyamiz chiqdi akalar, mana endi ikkinchi partiyamiz chiqaramiz. Ikkinchi partiyani pulini yengil qilib beramiz, xudo xohlasa. Ashlarni sal maydarog'i, shu hali bir xil bo'lib qolma, pashti bir xil bo'yvas ozmoz kichkina bo'lishi mumkin, lekin nima desa bo'ladi? Zoti hamma taraflama bir xil. Do'st, ozgina kichkinaroq varianti mana. Kichkina bo'lib kichkina nima u? 75 ta bo'yi. Ular 80, bularki 75. Past, ha, oyiga kichkinaroq. Bo'yvasi pasti bir xil desa ham bo'laveradi. Misol 4-5 santimetr kichikroq, lekin puli ham ancha kichkina akalar. O'ylab qolmanglar, pulini oz-moz emas. Ancha bo'yini haligi narxini o'tib beramiz, xudo xohlasa. Metrda oling, yana bitta o'lchab qo'ying. Buni sonini sanab qo'yay o'zim. 11 ta son. Soni 11 tami? Soni 11 ta ekan. Mana ko'ki ham bor. Ko'k so'ragan aka bor edi Buxoro Qarshidan. Mana akalar, bular ham yomon emas, ko'ryapsizlar mana sirg'alari bilan mana. Bo'yini shuni ko'raylik. Naborot. Mana akalar, bo'yi pasti 78, 79. Buni 80 deyilmaydi, 78, 79. Yana o'sha. Kichikrog'idan ham o'zi почти bir xil endi, baribir farqi bor. Mana shu kichikrog'i ekan. Qo'ylar sog'lom akalar, o'shaning uchun usha bo'lmayapti. Istesalik qilayman, ketib qo'ylayman. Bunday qilib bo'ldi, mana 70 plyus ekan, 75. Deb. Soni 11 ta ona akalar, bularni ham ko'p cho'zmaymiz, narxini aytib o'tmay qilamiz. Narxi mana shu 11 tasini bir joyga bo'lsa, telefon qilasizlar, 4 milliondan xayrini ham qilib beramiz. Mana shuni, mana. 4 milliondan kami ham bor. Telefon qilsalaring ish bitadi, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Yana bittasini o'lchang, bo'yini o'lchaylik. Mana akalar, qo'ylar qarang, uzoqdan ham yaqindan ham ko'rsataylik mana. Qo'ylar udar, xudo xohlasa barakali qo'ylar. Qo'ylar turmayapti, topolmaysizlar, bo'yini o'lchab ham bo'lmayapti. Наоборот ekan. Mana akalar, bo'ylar eng 74 chiqyapti. Turmagan holatda bo'lsam 75. Bitta ash 70 bo'lishi mumkin, o'nash. Lekin qolgani xudo xohlasa udar. Mana qo'ylar. Mana shu qaranglar, buni olani ham kalla oq bosh so'raganlarga, mana ko'k so'raganlarga, mana ko'kni ham o'sha. Ko'kni ham shu ko'rsataylik. Mana aka, uzoqdan ham ko'rsatay, yana haligi uzoqdan yaqindan o'lyapsiz, tagidan o'lyapsiz bo'lmasin. Hamma yo'q. Haq qanday bo'lsin. Mana akalar, ko'k ham o'ta polvon, semiz. Mana badamni ushasa o'zi bilinadi, semiz mana. Bo'ldi, qo'yavering, bo'ldi. Boshqa partiyaga o'tamiz. Mana akalar, uzoqdan mana qaranglar, qo'ylar turishini. Xo'sh, bular oyligini aytib o'tmabmiz. Oyligi 8 oylik, 9 oylik. Shunaqa atrofida. Qo'y bemalol qo'chqor qo'shsa bo'laveradi akalar, qochaveradi hammasi. Mana. Endi kimga qanaqa, kimdir qo'chqor qo'shadi, kimdir buni 1 yil yetalab keyin qo'shadi. Hamma har xil boqadi akalar. O'shaning uchun bitta maslahat berib bo'lmaydi hech kimga. Mana. Pulini aytib o'tdik, pulini 4 milliondan kami bor, hammasini olganga xudo xohlasa o'tib ham beramiz, telefon qilaverasizlar. Bo'lmasam biz Qo'chqor partiyaga o'tamiz. Qo'chqor bor, keyin bo'g'ozi bor. Xullas, hammasini bir boshdan ko'raveringlar. Videoni oxirigacha ko'rgan, like bosib, obuna bo'lsalaring bo'ldi. Xo'p, akalar, 3-partiyamizga bo'g'oz chiqaramiz. 4 dona o'zi bo'g'ozimiz bor, lekin bo'g'ozligi naq. 100%. Nimagaki buni egasi boqqan, qo'chqor qo'shgan, qassobga beraman degan, badani semizda, qassobga beraman deganda, bu bo'g'oz ekan, mana qorinlar tashab, mana haligi bo'g'oz emas qo'ydi, bo'g'oz deb sotib, qimmat sotib, unaqa niyat yo'q bizda. Garantiya beramiz. Buni bitta qo'shilgan ekan, shu bitta. U emas, lekin qolgan 3 tasi 100% garantiya beramiz, 3 tasi tug'adi. Tug'masa bitta qo'zi bizdan, xudo xohlasa. U gapga javob. Mana akalar, bo'yvastlari bilmayman, 80 atrofida bo'lsa kerak mana. Bular o'ta sho'x, o'shaning uchun oldiga borib bo'lmayapti. U bu joyi sindirib ish ko'rsatmasdan, mana Hisor variantidan akalar, mana o'zi tulaydi. Bunaqa qo'y mana o'zi tulaydi hammasi. Bo'ynidan, dumbasidan tulaydi. Mana shu ham eplab bo'lmayapti, mana shu qo'yni ham. Mana bittasini shuni o'shang bo'yini o'lchaylik. Islika to'g'ri. Metr mana akalar. O'tib ketdimi? Bunaqa pinatsamda, mana. O'shanda o'tib ketmayapti. Mana akalar, bo'yi 80. Xotirjam 80 chiqadi. Akalar, hozir qo'ylar o'tib ketdi, qayta olib kelamiz. Video davom etamiz. Akalar, mana qo'ylarni olib keldik. Mana ko'ryapsizlar, bular o'ta sho'x jonivorlar. Mana. Xudo xohlasa qo'ylar tepani kiyik bilan yurganmi? Lekin o'ta sho'x. Yana bittasini ushlang, ashinisini o'chishsa, haligisini ikkita to'lov. Mana shuni ham просто haligi обойni ko'rsataylik. Mana. Bo'pti, qo'yaver, shart emas. Ushlash ham shart emas, mana o'zi bilgan biladi mana. Ko'ryapsizlar akalar, buni ortiqcha gap so'zi keragi yo'q bu qo'ylarga. Bo'ldi, uch yerda video qilaveraman. Xo'sh, akalar, mana xullas metr deyapti. Xullas mana shu qo'ylar. Mana. 3-partiyamizga bo'g'oz. Garantiya 100%. Hali 50-50, 80% bo'lsa biz aytamiz ochiq oydin, to'g'ri. Dargumon deymiz bo'g'ozligini. Mana mana shu qo'yaman yaqinroq ko'rsatib qorin tashab, уже bo'g'oz qo'ylar qanaqa bilasizlar mana. Mana shuni qaranglar mana. Bu shart emas ekan metr-yu. Emas metr. Bu xullas mana shu qo'y. Narx baqa bitta chiqarib oling bo'ldi. Keyin narxini aytib o'tamiz bo'ldi. Narxi akalar to'talasini bir joyga bo'lsa 4,5 millionni bir joyga ketaveradi mana akalar. Qo'zi birinchisiga bo'g'oz. Tug'ib bersa 6 million, 7 millionlik qo'zi misol mana shu. Akalar misol 2 choyda qara. 2 choy bo'ldi, ketaveradi. 2 choyda tug'ib bersa 5 million, 6 million qo'y. 4,5 milliondan bir joyga dastlabki ichida qilib beramiz mana 100% bo'g'oz variantida. Ertaga tug'ormikin, qo'chqor qo'shib qo'yishga unaqa narsa yo'q. Bo'g'ozligini 100% bilaman, lekin ishonchi shunchalik garantiya berilyapti akalar. Xo'p, akalar, bo'lmasam biz 4-partiyaga o'tamiz. Bu narxini aytib o'tdik, 4,5 milliondan 4-partiyaga mana qo'chqorni udorlaridan kelgan bitta yurgizib beramiz, shayda o'ziga chiqarib beramiz. Mana akalar qo'chqorlar arashanidan, tozasidan kelgan. Qo'chqorlar narxini ham solo narxida berib beramiz, xudo xohlasa. Mana shularga qarang. Bu ikkita qorani ushlab qoling, qorani ham abdan kelgan. Qorani. Akalar mana priyomni chiqarib qo'radan video qilyapmiz. Mana mayda juda qo'zi emas akalar buni. Bunaqa qo'ylar 5,5, 6 million qo'yyapti. Biz bunaqa narx qo'ymaymiz. Mana akalar. Arashan deydi. Mana xudo xohlasa tozasi ham chiqishi mumkin, lekin garantiya bermaymiz, lekin toza qo'ylar. Tagi, juni, misol, zoti hammasi toza mana. Tak, bular oyligi 10 oylik atrofida. 10 oylik ham emas, 8 oylik, 9 oylik, 10 oylik atrofida. Misol mana buni ko'rib 10 oylik deb yubordim, lekin qolgani 8 oylik, 9 oylik atrofida akalar mana. Mana. O'zlar qaranglar. Soni nechta dona ekan? 6, 7 tami? 7 ta son. Son 7 ta. 7 tasini bir joyga bo'lsa 5 milliondan ketaveradi. Hammasi bir joyga bo'lsa mana. 5 milliondan mana. Akalar mana buni addeni misol o'zimiz sotsa yo boshqasi sotsa mana addeni $700, $600 unaqa narx yo'q. Kamida, eng kamida $700, $600 deyiladi-da. Bu unaqa emas, mana shu ichida ketaveradi mana. Unaqadan 4 ta 5 ta bu yerda. Mana birinchi. Mana mana shu ham mana, uni qaranglar, rang bunaqa rang kam bo'ladi akalar mana. Qidirib topib, mana qo'chqorni udori. Qo'chqorni udorini qidiryapti turgan mana bir partiya, mana bir joyga tashlab qo'yasizlar. 5 oy, 6 oy yetalaysizlar, xudo xohlasa 5 milliondan ketsa $500, eng kami $700 sotasizlar, xudo xohlasa. Dollarda bo'ladi ham qo'ylar akalar bular. Mana. Xo'p, bular narxini ham aytib o'tdik. Bo'y vaqti bitta ushlaylik, bo'yni o'lchab qo'yaylik. Qanday bo'lmasin, ba musofir bor. Uzoqdagilar ko'rishyapti ko'proq bizni. Mana hali yaqindan uzoqdan emas, biz bitta olinadi mana. Bo'yi mana necha desalang o'sha, xohlanglar 75, xohlanglar 80. Yana bittasini ushlangchi. Mana misol hali kattasini ushlab, bo'yini o'lchab qilingani yo'q akalar. Mana bo'yi hammasi pashti bir xil, mana 79, 78. Xo'sh, bittani kattaroq. Bittasi 80 chiqadi, misol ana shu. Bu sizlarga bonus. Sizlarga 75 plusga beraveraman qo'ydi mana. 80, sizlarga 75 plusga olaveringlar bo'ldi, undan past emas. Xudo xohlasa. Metrajni o'sha eng kam 200 kilo bo'ladigan qo'zlar mana shular bo'ladi. Turaveriz mana shu yerda. Bo'ldi mana. Uzoq yaqindan ko'rib, mana bemalol telefon qilasizlar. Qolgan ma'lumotlarni, bo'yvasini hammasini yana aytib o'tamiz. 100%, xudo xohlasa, garantiyasini beramiz sog'ligiga. Narxini aytdik, narxi 5 milliondan, yana qaytaramiz, 5 milliondan. Telefon qilasizlar, hammasini bir joyga bo'lsa, xayriya ham qilib beramiz. Mayli, mana shu kanaldan telefon qilyapman aka desalaring, xayriya ham qilib beramiz. Rangi ham toza, toza qo'ylar, o'shaning uchun 5 dan qo'yyapmiz buni. Misol, 4,5, 48 ham qo'ysak bo'laveradi, yo'q, lekin biz ham narxi bilan olingan, to'g'ri tushunasizlar hammalaring. Savdoda yurgan akalar biladi buni. Xo'sh, bo'lmasam biz hozir bu uchinchi partiyami, to'rtinchisi? To'rtinchi partiya qo'chqor chiqardik. Beshinchi partiya mayda sog'liq. Beshinchi partiyamizga pul o'ta yengillari bor, arashancha sog'liqlar o'ta yengillari bor. Xudo xohlasa, ularni ham chiqaramiz. Bo'lmasa biz beshinchi partiyaga o'tamiz. Akalar, biz oltinchi partiyamiz, mana arashanchalarni puli yengildan so'ragan akalarga, mana puli yengildan so'ragan akalarga ham olib kelib qo'yganmiz. Bizda hamma qo'ydan bor, telefon qilaverasizlar. Mana son nechta ekan? Bir, ikki, uch, to'rt, beshta bo'lsa, nechta bo'ladi? 11 ta. 11 ta ekan. Mana akalar, buni qo'ydi, hisorisidan ham bor, hisorisidan, ko'kidan. Mo'g'u, sarini qarang. Qarang, o'zi o'ta go'zal. Ana shu yonidagi qarang, o'zini yonidagi ham, yonlaridagi ham hammasi zo'r, горбонос. Mana o'zi to'laydiganidan puli o'ta yengil, xudo xohlasa. Mana faqat videoni oxirigacha ko'rganlarga nasib qiladi bu, akalar. Mana xudo xohlasa, faqat biz klientga ishlayapmiz hozir, bunaqa foyda ziyon ortiqcha qaraganimiz yo'q, faqat klientga ishlayapmiz. Xudoga shukur, klientlarimiz ancha ko'payib qoldi. O'zimizni qo'y, o'zimiz qo'y chiqarayotganimiz uchun puli arzonroq. Mana son 11 dona, yoshi necha oylik? 4 oylik, 5 oylik atrofida, akalar, 4 oylik, 5 oylik atrofida. Buni kuniga o'sadi bu qo'ylar, akalar. 2 oy yetalasalaring, misol, 7-8 oylik bo'lib qoladi. Misol, 3,5, 4, misol, hozir mana shunaqa narxda olinsa ham, 3 oy, 4 oy yetalaysizlar, 4-5 million. Mana qo'yyapmiz biz 4,5, 5 million qilib, o'shanaqa qo'y bo'ladi bular, akalar. Odam. Hali bir yil bunaqa yetalmaydi bunaqa qo'ylar, 2 oy, 3 oyda bular effekt bilinadi. O'shaning uchun mayda qo'y qimmat, akalar. Mayda qo'y bozorda ham qimmat, hamma joyda qimmat. Buni bozorga chiqib yurgan akalar biladi. Anagi bu kichkinayu, puli qimmat aytyapsiz, unaqa emas. Mayda qo'y hamma joyda qimmat. Shuni o'shan bilib, bilganlar biladi, bilmaganlar qimmat ekan deb olmay yuraveradi, akalar, to'g'risi. Mana buni qarang, отдельно bo'lsa, bu, akalar, o'ta tiniq qo'zilar. Просто 11 talik uchun jup jup yurib, bular kecha kelgan bu qo'ylar, o'shaning uchun ortiqchaligi charchog'i ham chiqib yubormagan. 2 kun, 3 kunda bu qo'zilar tanib bo'lmaydi. Yem pem bermaysizlar, akalar, bular yem pem hashak hushak haligi silos puloslardan kepa mepagini berib tursalaring bo'ldi. Unaqa haligi makka pak unaqa bersa zo'r bo'ladi, mabodo sharoit bo'lsa bergan yaxshi, lekin qotib qolishi mumkin. O'shaning uchun hashak hushak shunaqalar bilan ham katta bo'laveradi bular. Mana, xo'sh, qo'zilar o'ta tiniq ekan haqiqiy. Budan qo'zi ham kam keladi bizda, faqat mana shunaqa noyob qo'ylar bo'ladi. Pulni ham o'ta yengil qilib beramiz, xudo xohlasa. Xo'sh, narxini aytib o'taylik, keyin narxidan keyin qolganini gaplashaveramiz. Bular bo'yvasti, hozir bo'yvasti 65, 70 shunaqa atrofida, 65, 70 bo'yvasti. Narxi 3 300 000 so'mdan, bir joyga bo'lsa, mana ketdi. 3 300 000 dan bir joyga, доставка si ichida ketaveradi. Mana, akalar, vodiyga telefon qilasizlar, ozroq kelishtirib beramiz. 3,5 degani, to'g'risi, alla qildim, 3,5 desam ham bo'laveradi. Просто videoni oxirigacha ko'rib, shunchalik mana shu kanalga obuna bosib, layk bossalaring bo'ladi. Kanal kuchaytirib olsak, xudo xohlasa, akalar, puli o'ta yengil bo'laveradi. Misol, 32 qo'yapmanmi, narxi, misol, 32, 33 milliondan qo'yib yuborilaveradi bunaqa qo'zilarni puliga ham, misol, почти. Mana, akalar, faqat kanalga ishlayapmiz, obunachilarga ishlayapmiz. 3 300 000 so'mdan o'ta arzon mana shu qo'zilar, akalar. Birinchi bosib yuboraveradigan, uyga borib tashlab, misol, tashlab beramiz. Просто sizlar bir oy, 2 oy ushlab tursalaring bo'ldi, kuniga qo'shiladigan qo'zilar. Hammasi urg'ochi mana. Mana отдельный bo'lsa, bular o'ta bo'lakcha qo'zi bo'lib qoladi. Mana shu ham turibdi. Mana отдельный bo'lsa, o'ta bo'lakcha qo'zi bo'lib qoladi akalar bular. Mana shu ham o'ta tiniq qo'zi bo'ladi. Xo'p, akalar, bo'lmasam videoni cho'zmaymiz, o'zi ko'payib ketdi. Xudo xohlasa pullarini telefon qilaverasizlar, hamma hech kim aytganiga sotmaydi, hech kim aytganiga sotmaydi. Telefon qilasizlar, o'tiladi, xudo xohlasa. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Donalabga ham kelishilaveradi, yarimta ham, bitta ham sotaveramiz. Hamma puliga, cho'ntagiga qarab, xudo xohlasa murosa qilinaveradi akalar. Bo'lsam biz videoni yakunlaymiz akalar. Like, obuna bosib qo'yinglar. Esdan chiqmasin. Kim like, obuna bossa, shunaqa qo'zilardan, mana shunaqa qo'zilardan uyida 100 ta, eng kam 100 ta, 200 ta bo'lsin. Akalar, bo'lmasam biz keyingi syomkada xudo xohlasa yana bundan ham arzonlaridan, bundan ham qulaylaridan, bundan ham tiniqlaridan ko'rsatamiz akalar.